Agar turmush o'rtog'ingiz sizga e'tibor bermayotgan bo'lsa, sovg'alar bermasa, siz bilan vaqt o'tkazishga qiziqmasa, sizni xursand qilishni istamasa, kuni bilan ishda, kechqurun esa internet yoki kompyuter o'yinlarida, sizga esa mutlaqo vaqt ajratmasa, ko'proq talab qilishni boshlasa-yu, berish haqida mutlaqo o'ylamay qo'ygan bo'lsa, bilingki, siz qulay ayol bo'lib qoldingiz. Qanday ayollarni erkaklar sevadilar? Qanday ayollarni boshlarga ko'taradilar? Qanday ayollarni xursand qilishni xohlaydilar, sovg'alar, syurprizlar qiladilar? O'zini sev olgan, baxtli bo'lgan ayollarni. Chunki baxtli ayollar baxti bilan bo'lishadilar. Baxtsiz, noliydigan, shikoyatchi ayollar esa o'zingiz bilasiz. O'ylab ko'ring. Balkim hamma aybni erkakka ham to'nkay verish ham noto'g'ridir. Shuncha yil shikoyat qildingiz, shuncha noladingiz, shuncha o'zgartirishga harakat qildingiz uni. Natija bermadimi? Balkim boshqacharoq usulni qo'llash payti kelgandir. Balkim endi o'zingizni o'zgartirish, o'zingizga diqqatni qaratish, o'zingizni nimangizdir to'g'rilash, moslashtirish payti kelgandir. Atrofda siz ko'rayotgan barcha baxtli, baxtini ko'z-ko'z qilgan, namoyish qilgan ayollar o'z-o'zidan bo'lib qolmagan. Har bittasini sizga ko'rsatayotgani bu uni natijasi. Siz uni mehnatini, harakatini ko'rmagansiz. Siz natijasini ko'ryapsiz va o'zingiz bilan solishtiryapsiz. Sizda ham xuddi shunday bo'lishi mumkin. Qachonlardir ular ham, bularni ichida men ham mana shunday sizda ham noliganmiz va aybni turmush o'rtog'imizdan qidirganmiz. Faqat bilimlar orqali, faqat harakat va o'rganish orqali xohlagan natijaga erishganman va siz ham bunga erisha olasiz. Mana shu atrofingizda ko'rgan jamiki baxtli ayollar ham mana shu yo'ldan o'tishgan. Agar mana shuni o'rganishni istasangiz, xatti-harakatingizni o'zgartirishni, munosabatlarni o'zgartirib, eringiz uchun yagona, sevimli, kerakli insonga aylanishni xohlasangiz, marhamat, webinarimizda qatnashib ko'ring. Balkim sizni yillar davomida qiynab kelayotgan savolga aynan endi javob toparsiz. Sizlarni mana shu webinarda kutib qolaman. Magnit ayol yoki qanday qilib eringiz uchun yagona va sevimli ayolga aylanish. Mana shu haqida gaplashamiz, savollaringizga javob beraman va o'zimni tajribam, ekspertligimdan, yashab o'tgan yo'limdan qilgan xulosalarim bilan bo'lishishga tayyorman. Har biringiz bilan samimiy va dildan suhbatlashamiz. Chunki men ham aynan sizday oddiy, noligan, hayotdan qiynalgan yo'lni bosib o'tganman. Va hozirgi kunda yagona va sevimli darajasida yashayman. Webinarda ishtirok etishni istaganlar directga plus qoldiring va sizga Telegram kanalimizni silkasini yuboramiz. U yerda sizlar bilan jonli uchrashamiz. Mana shu webinardan so'ng eringiz yoningizdan jilmay qoladi. Qatnashib ko'ring.